tuzatış kerak edi. Afurovka tub o'zgartirganda butunlay boshqacha vaziyatga yuzaga kelgan. Ivan Nagayev. Sasiska. Ivan Nagayev. Aplikatsiya zarba. Viktor Karpenko va Ivan Nagayevlar o'zlarini ko'rsatishgan edi. Zohir Primov o'sha uchrashuvda ana shu ikkita golga bitta gol bilan javob qaytargan. Top jarima maydonchasi ichida Tojiyev gol. Qarang, to'pning yetkazib berilishiga va Farhod Tojiyevning xatti-harakatlariga e'tibor bering. Bir marta, ikki marta o'tkazib yuborishgan edi Farhodni. Farhod bu safar o'zining tezkorligi evaziga raqib darvozasini ishg'ol qilmoqda. Bilasizmi, Farhod ko'pincha o'z sheriklariga shunday fikrlarni aytadiki, to'pni 2-3 metr oldinroq. Hasanov. Hasanov. To'pni Farhod Tojiyevga yetkazib bermoqchi bo'ldi. Farhod unchalik ham ko'zga tashlanmayapti. Albatta uni to'p bilan ta'minlashlari kerak. Jokari. Jasur Hasanov, Lutfulla To'rayev. Oldinga bu yerda ikki futbolchi. To'xtaxo'jayev xavfli vaziyat, zarba, gol. Mana sizga Farhod Tojiyev. Mana sizga Farhod Tojiyev. Farhod Tojiyev yana o'sha oldingi mavsumni eslaymiz. Ignatiy Nesterov shoshilyapti. Nima uchun shoshilmoqda? To'pni maydon markaziga qo'yish uchunmi? Ha, Lokomotiv jamoasi a'zolari hisobni tenglashtirishda Nesterov tezroq o'yinni boshlash kerakligini so'ramoqda. Islom To'xtayev